Aholida gaz uzilishlarini oldini olish maqsadida 13 dekabr kunidan poytaxt, Samarqand, Toshkent, Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlaridagi avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalariga qo'shimcha cheklovlar kiritildi. Bu haqda hudud gaz ta'minoti xabar berdi. Hozirgi vaqtda belgilangan jadval bo'yicha 1179 tadan 547 ta gaz shoxobchasi ishlayapti. Ular ertalab soat 6 dan 12 gacha ochiq bo'ladi. Eslatib o'tamiz, dekabr oyida sovuq tushishi bilan O'zbekistonning turli hududlarida metan zapravkalar faoliyati cheklandi. Shoxobchalar soat 8:00 dan 17:00 gacha ishlay boshlagandi. Keyinchalik 6:00 dan 15:00 gacha qisqartirildi. Endi esa ayrim hududlarda yana 3 soatga cheklandi.